Salom aziz savdogarlar. Analitik hamjamiyat siz bilan Guru Markets. Kompaniyaning umumiy ma'lumotlaridan boshlaylik. Agar kerak bo'lsa, uni to'xtatib qo'yishingiz mumkin. Kompaniyaning barcha parametrlarini diqqat bilan ko'rib chiqishingizni tavsiya qilamiz. Kompaniyaning joriy ko'rsatkichlarini siz bilan solishtiramiz. American Airlines Group Inc. ticker AL. Ushbu sharh 2025 yil 27 iyun holatidagi ma'lumotlarga asoslanadi. Tasnifi bo'yicha Guru Markets kompaniya American Airlines Group Inc. pastki toifaga kiradi. Air Transportation taqqoslashda 21 ta tashkilot ishtirok etmoqda. Kompaniya uchun umumiy natija quyidagicha: 10 balldan 4-5 ball. Pastki kategoriya bo'yicha o'rtacha natija 2-1 ball. Agar siz bunga juda keng nuqtai nazardan qarasangiz, umuman AQSh fond bozorida. Umuman olganda AQSh fond bozori uchun o'rtacha natija 1-8 ball ekanligini ko'rishingiz mumkin. 4-5 ballga qarshi American Airlines. Kompaniya aksiyalari narxining harakatini taqqoslash American Airlines va kichik toifadagi kompaniyalar. So'nggi 12 oy ichida kompaniyaning aksiyalarini ko'ramiz. American Airlines Group Inc. -2% ga o'zgarishni ko'rsatdi. Kichik toifadagi narxlar o'zgarishiga qarshi 9-4%. Kompaniyaning bozor kapitallashuvi American Airlines Group Inc. 7.35 milliard dollarni tashkil etadi. Va kichik toifaning kapitallashuvi 146 milliard dollarni tashkil qiladi. Kompaniyaning balans qiymati 4.49 milliard. Kichik toifadagi kitob kapitallashuvi 61 milliard dollarni tashkil etadi. Bozor va balans kapitallashuvi ulushlarini taqqoslab, biz quyidagilarni ko'ramiz. Egallagan ulush American Airlines Group Inc. kichik toifadagi bozor qiymatini baholashda 5.4% ni tashkil etadi. Kitob qiymatining kapitallashuvi 7.339% ni tashkil etadi. Kompaniyaning bozor ulushini va kichik toifadagi balans qiymatini baholash yomon -1 ball. O'rganilayotgan tashkilot moliyaviy majburiyatlarga ega emas. Kompaniyaning moliyaviy majburiyatlari reytingi juda yaxshi 2 ball. Kompaniyaning bozor narxining daromadga nisbati 17 ni tashkil qiladi. 13.1 kichik toifadagi o'rtacha ko'rsatkich bilan. Bozor narxining daromadga nisbatini kichik toifadagi kompaniyalar bilan solishtirganda baholash yaxshi 1 ball. Oxirgi 12 oydagi foyda 686 million dollarni tashkil etdi. Kelgusi 12 oy uchun kelajakdagi foyda 357 million dollar bo'lishi kutilmoqda. Prognoz qilinadigan kelajakdagi foyda ko'rsatkichlarini kichik toifaga nisbatan baholash yaxshi 5 ball. Kompaniya narxining daromadga nisbati 1 ga teng. Kichik toifadagi o'rtacha ko'rsatkich 5 ni tashkil qiladi. Ayirboshlash bahosini daromad ko'rsatkichlariga pastki kategoriyadagi ko'rsatkichlar bilan solishtirganda baholash yaxshi 1 ball. Oxirgi 12 oydagi daromad 54.240 million dollarni tashkil etdi. Kelgusi 12 oy uchun bashorat qilingan daromad 81.7 milliard dollarni tashkil qiladi. Kutilayotgan kelajakdagi daromad ko'rsatkichlarini kichik toifadagi kompaniyalar ko'rsatkichlari bilan taqqoslaganda baholash yaxshi 5 ball. Marginallik 3% ni tashkil etadi. Kichik toifadagi o'rtacha 4% ni tashkil qiladi. Kichik toifadagi kompaniyalar ko'rsatkichlari bilan taqqoslaganda marginallikni baholash mumkin 10 ball. Kompaniyaning kichik toifadagi xodimlar sonidagi ulushi 22.99% ni tashkil etadi. Bu bozor kapitallashuvi ulushidan 356% ga ko'pdir. Kompaniyaning bir xodimiga to'g'ri keladigan bozor kapitali miqdori 55 ming dollarni tashkil qiladi. Pastki kategoriya uchun esa 251 ming dollarni tashkil etadi.
Kichik toifadagi ko'rsatkichlarga nisbatan bir xodimga to'g'ri keladigan bozor kapitali miqdorini baholash. Yaxshi, 5 ball. Yakka tartibdagi xodimga to'g'ri keladigan foyda miqdori $1000 tashkil etadi. Kichik toifadagi o'rtacha $19,000. Kichik toifadagi ko'rsatkichlar bilan solishtirganda bir xodimga to'g'ri keladigan foydani baholash mumkin. Ball. Kompaniyaning har bir xodimga to'g'ri keladigan daromadi $407,000 tashkil etadi. Pastki kategoriya $476,000. Kichik toifadagi ko'rsatkichlarga nisbatan bir xodimga to'g'ri keladigan savdo hajmini baholash mumkin. Ball. Qisqa aksiyalar soni 4% tashkil etadi. Kichik toifadagi o'rtacha ko'rsatkich 3% tashkil etadi. Ko'rsatkich esa 4 kompaniya uchun 51% darajasini ko'rsatadi. American Airlines. Pastki kategoriya uchun bu daraja taxminan 54% tashkil qiladi. Kompaniya aksiyalarining hozirgi narxi $11-12 atrofida. Kompaniya aksiyalari uchun konsensus bahosi taxminan $13-54 tashkil qiladi. Keling, buyurtma jadvaliga o'tamiz. U siz uchun mavjud, unga havola mahkamlangan izohda. Buyurtmalar jadvali ma'lumot tizimi tomonidan ma'lum bir mavsumda hamma tomonidan qabul qilingan qarorlarni o'z ichiga oladi. Guru Markets. Buyurtmalar jadvaliga kirish mutlaqo bepul va ochiq, boklangan izohdagi havola. Aksiyalarni baholash natijasida American Airlines Group Inc. Axborot va ma'lumot tizimi Guru Markets quyidagi qaror qabul qilinadi. Bitimni ochmang, chunki bu video sharhdir. Ushbu videoni tomosha qilganingiz va ma'lumotnoma tizimidan foydalanganingiz uchun barchangizga katta rahmat. Guru Markets